O'rtoqlar, 25 mingdan ortiq gullar ichida man hozircha tanlaganlarim bunaqalar bo'ldi. Yo'lak uchun maxsus, ichkari uchun ham tanladik va eng qizig'i, bu yoqda o'zligini konsultatsiyasi ham bor ekan. Bemalol siz bahor gullaridan agar gul xarid qilsangiz, ularni mijozlar bazasiga a'zo bo'lasiz va istalgan paytda o'z gulingizni parvarishi bo'yicha onlayn konsultatsiyalar olsanglar ham bo'lar ekan. Menga shunisi yoqdi va ko'chada ham juda ham ko'p mahalliy va dunyo gullari, итальянский deysizmi, испанский deysizmi, японский lar bor bu yoqda. Shuning uchun ham man topdim o'zim, gullar parvarishiga endi ishim tushganligi uchun ham to'g'risi qiynaldim tanlashga, lekin man o'ylashimcha tanlovda adashmaganman va sizlarga ham tavsiya qilaman. Кстати, bugundan boshlab 30 foizli скидка boshlangan va ushbu скидка larni muddati ko'p emas, ekranda yozib qoldiriladi. Marhamat, murojaat qilishinglar mumkin. Bahor gullari the best. Rahmat.